Assalomu alaykum barcha barchaga mana. Kechki sumka jarayonlarimizni ham boshlab oldik. Mana bizni butun mahalla chiqib kuzatmoqda. Biz bilan birga. Biz bundan juda ham xursandmiz. Xudo xolasa qasos serialini syomka jarayonlari shunday qizg'in o'tadi degan umiddamiz va albatta qasos seriali ham shunga yarasha omma e'tiboriga tushadi degan umiddamiz. Dadaxon Obidov roliga tayyorgarlik ko'ryapti. Rejissyorimiz kerakli maslahatlar bergan keldi mana. Do'stim yo'q. Sen meni hali g'iroy qilaman. Bilaman. O'zbek bo'ldi, endi faqat chin olaman, faqat jilaman bo'ldi. Undan buyog'iga pulni sen ketasan deb. Mana. Red kameralarimizni ishonamiz, Xudo xolasa. Sifatga ham e'tibor beryapmiz. Bizning serialimizda inshaalloh konfetlar ham yo'q, yo'lanishida va operatorlarimiz ichida ham konfet yo'q. Ommabop va hammabop kanalini doimo kuzatib boring, biz sizlarni serial yangiliklardan boxabar qilib boramiz. Sog' bo'linglar.